Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, videoni o'ta нереальный chiqadi. Boshidan oxirigacha ko'rib turavering. 3 milliondan ham qo'y chiqarib beramiz. O'ta maza qilib, xudo xohlasa, bitta odamni qo'rasini to'ldiradigan narsalar. Egizaklisimi, yakka ona bolami, bo'g'oz qo'ylarmi? Ko'ravering, hali 3 million undan ham sal arzonroqlari ham bor, xudo xohlasa. Videoni boshladikmi, aka? Video boshladik. Akalar, 3-partiyamizga xudo xohlasa ikazakni haqiqiy go'zallaridan mana jonivorlar. Akalar, haqiqiy go'zalini olaman degan akalarimizga. Mana Abdulaziz, mana shunaqa qo'ylar ham ketaveradi. Hech Ketaveradi, o'ylanishmas. Xudo aka. xohlasa, Hech videoni gap yo'q. oxirigacha ko'rsin, qo'yni qarang. Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, kanalimizni ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xohlasa, bugun videoni erinmasdan oxirigacha tomosha qilib, bittadan like deb bosib turasizlar. Sizlarga mana bundaqa qo'ylarni go'zallaridan, zo'rlaridan ko'rsatishga harakat qilamiz. Bugun hafta kuniga juma, 2026-yil 20-fevral. Xudo xohlasa, bugun qo'ylarni haqiqiy go'zallaridan, zo'rlaridan ko'rsatishga harakat qilamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchi Muhammad Qodir akamizda qo'y firmalaridamiz. Kelib oldingizmi, Abdulaziz? Muhammad Qodir Assalomu aka. alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, qo'ylarni zo'rlari kelgan. Zo'rlar. Ha, hali endi video davomida ko'rib, buni maqtash kerak emas. Video davomida ko'rib o'zlari bilishadi. Boshida like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlab tursalaring, ekazakchimi, qo'zimi, qo'zilarimiz ham bor sotiladigan. Ekazakchi qo'ylar ham bor, bo'g'oz qo'ylar ham bor. Video davomida hammasini qo'yib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rsa bo'ldi. Gap yo'q. Akalar, bugun videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Qo'zilar ham chiqar ekan. Bu birinchi partiyamizga ona bola. Mana jonivorlar, akalar. Zo'rini olib boqaman degan akalarimizga videoni jo'natib qolsizlar. Bolalar nima aka buni? Bolalar, ana shu kattasi qo'chqor. Kattasi qo'chqor. Buni sovliq. Hech gap yo'q. Sog'liq qaranglar, akalar. Hozirdan shunaqa jonivor. Necha oylik bo'ldi, aka, bolalari? Bolalarga Kattasi. bilmaydi. Kattasiga bir 3 oylik bo'ldi shekilli, 3 oylik. 3 oylikka yetib bormagan ham. Mana akalar. Kichinasi bir 20 kunlik o'pti jonivor. 25 kunlik. Mana akalar, zo'rini olib ko'paytiraman degan akalarimiz bugun aloqaga chiqaverasizlar. Mana kashtanda haqiqiy tozalaridan, elitalaridan. Sim jumib qoladi, aka, bular. Mana bu toza simjullar mana shular. Sal Mashalloh, haqiqiy go'zalini olib O, boqaman degan akalarimizga Tuz, mana jonivorlar, akalar, o'ta sho'x ekan. Bolasini qaranglar, mashalloh. Bittadan like bosib turasizlar, akalar. Onasini yoshlari qanaqa, aka? Onasini yoshi bittasini 4ta, bittasiniga 6ta bo'lsa kerak, ko'rsatamiz. Video davomida, akalar, ko'rsatib ketamiz. Mana. Jonivorlar qarang. Mashalloh. Haqiqiy Bu mana go'zalidan. qo'ydi bolasini Onasini ko'rsatib. qarang, akalar. O'ta Onasi bekorga yopib ketadi. yana. Bu ko'rib olish o'zini Mana tishini. akalar. Hali yosh variantlaridan jonivorlar. Hamma joyi Ya kelishgan. ikkinchi ya uchinchi bolasi mana shu bor. Ikkinchi ya Ha, uchinchi. uchinchi bolasi. Gap yo'q. Bolasini qaranglar, akalar. Mashalloh. Mana bunisini ham shuncha, aka. Ha, narigisi ham xuddi mana shunaqa bo'lib qizarib ketadi. Simjun, akalar, bolasini qaranglar, qo'chqorni. Mana uni. Mana akalar. Mana. Gap yo'q. Mana oldida tumorlari ham bor ekan jonivor. Egiz tuvorlar. Mana akalar, simjun bo'lib qoladi. Hamma joyi kelishga xudo xohlasa qo'ydi ideallar, akalar. Bo'yvasini nechiga beramiz, aka? Bo'y bas 85 ga beramiz. Borganda 85 o'lchab ga olish olaverasizlar, akalar, mana. Qo'ylar juda yirik. Kichkina ekan. qo'y emas. Mana akalar, maza qilib bolasini olib yurasizlar. Sezonda pulga to'p bo'lmaydi jonivorlarni. Mana oyoq qo'llari hamma joyi kelishgan. Yeb ishlasini o'tdimi, aka? Yeb ishlar, ha, 7 kun xotirjam sinab olishaveradi. Gap yo'q, mana akalar. Bir hafta bemalol sinab olar ekasizlar, mana bolasini qaranglar. Mashalloh. Zo'rini olib boqaman degan akalarimizga videoni jo'natib qolsizlar. Aka, videoni ko'p cho'zmaylik. Ha. Buni narxini ayting. Buni narximi? Narxini oldi qoshi narxi yo'q. 2 10 milliondan 20 millionga ketaveradi. 10 Mayli, million ha. so'mdan 20 millionga. Oldi qoshi boshqasi ko'p gapirganimiz befoyda. Telefon qilsa yana ozmoq chiroyli qilib o'tib ham beramiz. Shayda ham o'tib bering, aka, chiroyli qilib. Mayda ham o'tib beradigan bo'lsak, 1 million tashlab beramiz, 19 millionga yetib boraveradi. Mayda chaynalib cho'zganimiz, hali qo'yimiz ko'p. Gap yo'q. Xursand bo'lib Babar olib olish aka. olsa 19 million berishadi, uylarga yetkazib beramiz. Akalar. Vodiy bo'ylab dastlabki 9 million 500 dan bo'ladimi, aka? Ha, 9 million 500 dan bo'ladi. 9 million 500 ming so'mdan ona bolani haqiqiy toza elitalari. Videoni jo'natib qo'yasizlar, akalar, ishqibozlariga. Puli arzon serxaridor variantlaridan. Mana akalar, buni aka obunachilarga yana bitta chiroyli qilib o'tib bering. Bular o'zi hali boshqalar o'xshab 50 ming 100 ming emas. Kam bo'lsin, chiroyli bo'lsin deb qo'ydik. Yana bitta, aka, chiroyli qilib. To'g'risi, Arzonchi degan nomingiz. Hali ko'p yeb o'rganmaganmiz-da. Bu 18,5 millionga xursand bo'lishadimi? 500 Hisobini. ming tashlanglar, aka, tekis 18 million so'mga. Unda haqiqatdan kamroq oladi. Barakasini bersa aka. Ammo kamida mazasi kamida. Babaraka. Babbarak. 18 million qo'ylanishmasin. 18 million so'mga akalar telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Mana bolasi akalar o'zi inasini bekorga Haqiqiy qo'y qila olaman deganlar uchun mana 80 liniyani bolalari. 80 liniyani. Ha, xotirjam borgandagina o'zlari solishtirib olishaveradi. Gap yo'q aka. Qo'y qila olaman deganlar olishsin. Bolasini ham quloqlari uzun akalar. Ikkovi ham yana qo'y. chiroyli qilib videolarni tashlab Video berasiz aka. ha, video qilib tashlab beraveramiz hamma yoq. O'ylanmay akalar aloqaga chiqarasizlar. Akalar xudo xolasa keyingi partiyalarimizga ona bola ishqibozlariga haqiqiy go'zallaridan mana jonivorlar. Aka bugun ona bola kuni ekan ha. Bugun ona bola egizakchi ular. Hali ha, Egizakchi. ona bolalari endi chiqadi. Videoni maza qilib ko'radigan video bo'ladi. Egizakchi variantidan qidirib yurgan akalarimizga haqiqiy go'zallaridan mana jonivorlar. Havas qilgan akalarimiz bittadan like tugmachasini bosib turasizlar. Aka bularni bir mashta ma'lumotini beravering. Buni bitta-bitta addan-addan qilib ko'rsatamiz. Nimaki hammasi har xil bo'lganda. O'n qarang. Mashalloh. Buni ikkov bolasi mana. Ikkala bolasi. Bittasi yo ikkovi ham qo'chqor buni aytgancha. Ikkalasi ham qo'chqor. Ha. Narxi bo'ladi, hammani aksiyada qilib beramiz. Aksiyada Ha. So yoshini ham ko'rsatib qo'ying. mana jonivor Mana. akalar. Butun tishda. Mashalloh. Uzunligi ham juda uzun ekan aka. Bu ham narigi gisorladi. Keyin yana monosi ham bor, mana qarang. Original mana jonivor. Ana shu narxini bitta aytib ketaylikmi? Qiziqib, sразу telefon qilishaveradi. 8,5 million telefon qilsa, ozma sayirni ham qilib beramiz. 8 million 500 8 million 500 ming bunikini. Endi buni chiroyli qilib yetkazib beraveramiz narxini. Bonus narxda ketadi ikkalasi. Shuni telefon qilsa ozmas tushib beramiz, lekin ko'p emas. Mana bunisini qarang endi. Mana bu qo'yga lekin akalar bitta ahamiyatni berasiz. Qo'ybosdan nechiga beramiz? aka? Bo'y bas buni 85 balanddan bo'lsa kerak. Hamma joyi kelishgan xudo xohlasa, o'ylanmay aloqaga chiqarasiz. Ikkala bolasi ham Qo'chqor. Mana shu qo'chqorlar o'shaniki. Shu ikki. Buni narxi ham oldi qochdi yo'q. Boladan qilib aytaveraylar, tortishmaysiz. 11,5 millionga ketaveradi. 11 million 500 ming. Ha, hech hali o'yla. Kamini so'ramang, o'zi arzon bo'ldi-yu. Arzon bo'ldi. Yana bitta 11 million 200 mingga ketaveradi. Nimaki qimmat bo'lmas, arzon bo'lsin deb boshida arzonini aytib, buni ham ja baland aytgan yo'qmiz. Chiroyli qilib bitta o'tib bering aka. 11 million 200 mingga xursand 11 bo'ldik. million so'mga. Xursandmiz shu anda. Xursandmiz. Obunachilar azam maza qilib, Barakasi. bab aka. Mana akalar 11 million so'mga shu ushlagan qo'yimiz ketaveradi jonivor. Endi mana bu yerda o'ta mo'jizasi bor, mana qarang. Mashalloh. Akalar mana bu jonivor. Bu hali mashalloh deb qo'yaverasizlar. mana qarang. Uzunligini qarang. Buni rosa tushungan odam o'zi maza qilib boqishadi. Hamma joyi kelishgan, xudo xohlasa. Hamma yo'q oyoqlari, hamma yo'q bor qo'y. Idishi ham original ekan jonivor. Mana shu ikki bolasi o'ziniki. Bolalar nima aka bu? Qo'chqor sovliq. Qo'chqor sovliq. Sarig'i qo'chqor. Ha, bunisi sovliq. Sovliq akalar. Mana jonivorni qaranglar. Keyin bag'ini ham ko'rsating. Gap. Ikki tish. Mana akalar, hali yosh variantidan oyoqlari ham juda yo'g'on ekan. Bolani zo'r berar ekan lekin. Uzunliklari ham hamma joyi kelishgan. Xudo xohlasa o'ta go'zal. Juda ideal. Karbonoslari hamma joyi kelishgan. Bo'ybasini nechiga beramiz aka? Bo'y bas 80 plus, 85 ham chiqadi, 80 plus do'raylik. Ko'raverasizlar. Borsa o'lchab olishsa o'ylanishmang. Dumba, ayri dumba varianti. Hamma joyi kelishgan xudo xohlasa. Hammasini aka yeb ishlab sinovdan o'tgan. Yeb ichishni xohlasa bemalol sinab olishaveradi, o'ylanishmasin. Mana aka, o'ylanmay aloqaga chiqaradigan varianti jonivorlarni. Mashalloh, quloqlari ham shalpon quloq ekan. Mana jonivorlar. Keyin mana qashqasi qoldi. Qashqani aka nechi pulga berasiz obunachi? Qashqanimi? Oqti narxini aytmadik ammo. Oqti narxini nechi pulga berasiz? Oqti 12 millionga ketaveradi. 12 Ha. million so'm. Kamichi aka? Kamimi? Buni ham tortishmay bo'ladi, aql Bo'ladi. chiqaraveraylik. 11,5 ketaveradi. Xursandmisiz? Buni ham aka chiroyli qilib o'tdi. 11 million qolishsin, lekin maza qilishadi. Inahini o'zini ham 8 millionga bermaganmiz qo'yni. 11 million so'm. 11 millionga. Xursand bo'l. Bor, bor. Barakasini bersa. Mana akalar 11 million so'mga telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Jonivorlarning haqiqiy go'zallaridan. Bitta qoldimi aka? Bitta ash qashqasi qoldi. Bolalari ham qashqa, mana qarang. Bolalar Qashqa ham qo'y, bir boshqa qo'y deydi-yu. Tushgancha aka bolalarim. Ha. Mana jonivorlar akalar. Onasini shovlayib, Akalar bolalar. Ikkalasi ham bir xil ekan jonivorlar. biri qo'chqor, biri sovliq. Biri qo'chqor, biri sovliq. Ha. Gap. Onasi ham juda kuchli qo'y ekan jonivor. O'ta katta onasi ham. Mana akalar. Uzunliklari hamma joyi kelishgan. Bitta ahamiyatni berib ko'rasizlar jonivorga. Oyoqlari ham juda yo'g'on ekan. Bolalarni ham qarang, bolalari ham chakana qo'y emas mana shu ikkovi. Qurudan aka qo'ylar. Aka, buni narxini obunachilarga necha pul beradi? 10 million 500 ming qilib beramiz. Birortasini orcha narxi aytgan yo'qmiz. Ko'rib ko'rib, atay отдельно aytyapmiz, qaysi biri yoqib qolsa deb. Bitta общий aytgan yo'qmiz, bitta общий ham aytaveramiz telefon qilishsa. 10 million 200 ming bersin. Sizni hurmatingizni kamaytirib beryapti. Unda 10,5 million ber, ag'ini savdo qilib olsin derdim. Bular o'zi to'g'risi, o'zi yaxshi narx. Bo'lyapti. Ha, o'sha yerda orcha Kanalda yangisiz, yangilik qancha bugun? 10 millionga olib olsin, mana xursand bo'ldim. Bor aka. Mana akalar, 10 million so'mga ukasakchi qo'y jonivorlarga bitta ahamiyat berib ko'rasizlar. Hammasini akalar. Xudo xolos hammasi bir-biridan go'zal, zo'r holatda turibdi. O'ylanmay aloqaga chiqaverasiz. Bular narxini bitta aytib ketaylik. Esdan chiqarib qo'yishgan olsin. Bunani 11 million oqdi. Oq 11 million. Telefon qilsa kami bor. Mana bunisi bor katta, ikki bolasi qo'chqor. U ham 11 million. Bu ham 11 million. Ha. Mana bunisi 8,5 million. Telefon qilsa ozmas tushib ham beraman. 8 million 500 ming so'm Bitta aka. bolasi qo'chqor, bitta bolasi sovliq. Biri qo'chqor, biri sovliq. Hammasi narxlarni точно bilib olishsa bo'ldi. O'ylanmay aloqaga chiqaverasizlar, o'zlaringga yoqqanini tanlab aloqaga chiqaverasizlar akalar. Оптом olaman desalar kelishtirib berasizlar. Kelish yo'lda чётко qilib jo'natib beramiz. Mana akalar, o'ylanmay aloqaga chiqaverasizlar. Mashalloh, mana akalar, 3-partiyamizga qo'ydi haqiqiy go'zalidan, idealidan. Mana jonivorlar. Aka, bunaqalarni qayerdan to'yapsiz? Endi kelyapti, sekin-sekin izlanyapmiz. Xudo Gap xohlasa, yo'q. bular ham чётко, ikkovi bitta onani bolasi. Ikazak. Ekazak, ha. Gap yo'q, mana akalar. Ikazagini qidirib yurgan akalarimizga xudo xohlasa videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana jonivorlar, hamma joyi kelishgan, xudo xohlasa qo'ydi go'zalidan. Bitta ahamiyatni berib ko'rasizlar akalar. Ikkalasi ham bir xil jonivorlar. To'shlari hamma joyi kelishgan, oldiga chiqqan variantidan jonivorlar. Yoshi qanaqa bo'ladi aka? Yoshi 7-8 oylik atrofida bo'lsa kerak. Hali qo'zi, karbonoslarni qaranglar akalar. Mashalloh. Bu yilgi sezonga tayyor aka. Ha, keyin mandaydan bezima qo'yiladi. Hop. Avvalo xudo. Bo'yliqlari ham qizaryapti, lekin xudo xohlasa qochib qolgan deb bergani mana shu narsada olishaveradi bizdan. Gap yo'q. Mana akalar. Zo'rini olib ko'paytiraman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Xudo berib ikkitadan tug'ib bersa akalar, chorvani ko'paytiraman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana jonivorlar, haqiqiy qo'ydi go'zallaridan, ideallaridan. Mashalloh, havas qilgan akalarimiz like deb bosib turasizlar akalar. Bundan keyingi ham bormi aka? Bundan keyingi ham serob, bo'g'ozi ham bor, yakka ona bolalar ham bor. Ko'p oxirgacha yo'q. ko'rishsin. Akalar, Qo'y bugun siz nafsini bor. izlagan, siz qidirgan qo'ylar bugun albatta chiqadi. Aka, buni bitta-bitta ushlaylik jonivorlarni. O'ta sho'x ekan jonivorlar akalar. Qo'lga tushmagan variantidan. Mana jonivorlar. Ikkalasi ham xudo xohlasa akalar bir xil jonivorlar. Bo'yvasini nechiga beramiz aka? Bo'ybasi 70 balandroq ham bo'lib chiqsa kerak. 70 plyusga olishaveradi. Mana qara. Haqiqiy ideallaridan jonivorlar. Ikkalasi ham xudo xohlasa bir xil go'zalidan qo'ydi akalar. O'ylanmay aloqaga chiqaverasizlar. Quloqlari E'timoshi ham zo'r qo'ylar. hamma Bor, joyi o'ta kelishgan. semiz. Semiz ekan qo'ylar ancha. Dumbalari mana akalar. Zo'rini olib boqaman degan akalarimiz bugun aloqaga chiqaverasizlar akalar. Ikkalasi ham xudo xohlasa чётко jonivorlar. Mana akalar. Buni aka narxini necha pul qilib berasiz Bu obunachilarga? narx 10 millionga ketaveradi. 10 million so'm. Ha. Kamichi aka? Kami telefon qilsa chiroyli qilib. Shayda ham o'tib bering. Shayda buni ham ayda 9,5 ketaveradi oxirgi narxi. Telefon qilsa ozmoz o'tib berishi mumkin. 9 million Ha. 500 ga. 9 million 500 ga o'ta yengil bo'ladi. Yana bitta aka, chiroyli Endi undan qilib. o'tib bersa istirahat qilmay qoladi. Chiroyli qilib o'tib bering aka. 9 million Klient topib 400 mingga olishadi. mana ketaveradi. 9 million 400 ga. 400 ga. Bundan ko'p o'tadigan emasda. Ya'ni aka chiroyli qilib o'tib beringchi, kanalda yangisiz. Yangilik bugun? 9 million 200 ming berishsa mana Bor aka. Mana akalar 9 million 200 ming so'mga ikkazak. Mana jonivorlar. Puli arzon ser xaridordan. Ulgurib shoshilib qolinglar akalar. Bundan keyingi partiyani chiqaramiz aka. Mana chiqaveradi. Akalar, xudo xohlasa 4-partiyalarimizga puli arzon ser xaridor variantlaridan jonivorlarni. Qo'zi ishqibozlarga akalar, barra sezonga mana jonivorlar. Zo'rini olib boqaman degan akalarimiz bugun aloqaga chiqarasizlar. Jonivorlarni haqiqiy Hammasidan bor, gisorisidan ham bor, arashanidan ham bor. Gap Narxi yo'q. o'ta arzon. Puli arzon ser xaridor. Arzon ser xaridor. Mana jonivorlar akalar, quloqlari ham shalpon quloq ekan jonivorlar. Tikka dumba, ayri dumba variantlarda. Yem hashakka kirib qolgan aka. Xotirjam oxiri o'zi kelaveradi. Mana jonivorlar. Narsa tashlasa bo'ldi. Akalar, Jonivorlarga bitta ahamiyat berib ko'rasizlar. Hammasi xudo xolasa bir-biridan go'zal, tozasidan. Mana mana jonivor. Mashalloh. Qulog'ini qaranglar akalar. Bularning yosh oyligi qanaqa aka? Ular yosh oyligi 2 oy, 3 oylik bo'lsa kerak. 2 o'rtasida. 2,5 oyga olishaveradi aka. Ha, 2,5 Mana oyga. Jonivorlar. Yeb ichishlari zo'r, xudo xolasa qo'ydi ideallari. Qo'ziladi akalar. Jonivorlar qaranglar. Buni qulog'ini qarang aka. Jonivorni. Mashalloh. Boqib mana shu qo'y eng toza qo'y. Eng tozasi. Ha. Bittaga ham ketaveradi aka. Bittaga 3,5 million tanlab olishaveradi. 3 million 500 dan. 3 million 500 dan yaqin qo'ydi olib olishsin bittaga. O'zlariga yoqqanini. Ha, yoqqan. Mana bittaga ham akalar dastlabki bor. Dastlabki qancha aka? Vodiy bo'ylab оптом ga arzon. Оптом ga arzon. 6 tomon bir yerga olaman deyishsa arzon. Necha pul qilib berasiz aka arzon dedingiz? Hop. 3 million 200 dan ketaveradi оптом. 3 million 200 dan. Kamichi aka? Kami 3 million 100 dan ketaveradi. 100 ming yarashmaydi sizga. Ha, olishsan 3 milliondan xursand bo'lasiz. Babar aka. Mana akalar 3 million so'mdan qo'zi sog'liqlar, jonivorlar. Sog'liq emas, ikkita qo'chqori Qo'chqori ham bor aka. Mana mana bitta qo'chqor. Hop. Keyin sarig'i ham qo'chqor olsa kerak. Mana shu Ikkita sariq qo'chqori bor. qo'chqor. Mana bunisi ham qo'chqor akalar. Polvon ekan qo'chqor ham. Gisarisi ham bor, ana shari ham. Zo'rlaridan akalar, o'ylanmay aloqaga chiqaverasizlar. Menga shunisi yoqdi desa Telegramdan tashlab beraverasiz aka. Bemalol, ha, videosiz. Mana jonivorlar. Hammasi bir tekisda jonivorlar akalar. Zo'rini olib boqaman degan akalarimizga. Xudo xolasa qo'zini zo'rlari. Mana jonivorlar akalar. Telefon qilsa yana xayrini qilib berasiz aka. Ozmas. Sunnatiga. Оптом ga olishsa, ha, lekin bittalabga 3,5 milliondan narxi. O'sha qarab telefon qilishyapsan. Ikkitagacha aka. Ikkitaga 3 million 400 dan qilib. 3 million 400 dan. Ha. Ikki gap yo'q. Mana akalar 3 million 400 dan ikkita olsalaring, 3 million 500 dan bitta olsalaring. Оптом ga 3 million so'mdan ketaveradi jonivorlar zo'rlaridan. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bemalol. Akalar xudo xolasa keyingi partiyalarimizga qo'yiladi haqiqiy go'zallarini zo'rini ishqiboziga. Mana jonivorlar. Mashalloh, hammasi akalar bir tekisda jonivorlar. Bitta obunachimizni qo'y akalar, aloqaga chiqaverasizlar, ishqibozlari zo'rini olib boqaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Soni nechta berdi aka? Soni 8 bosh. 8 bosh. Ha. Bir pachka variantidan akalar, mana jonivorlar oldi tomonlari hamma joyi kelishgan. Qo'ydi polvonlaridan, tikka dumba, ayri dumba variantlaridan. Aka bir boshdan ma'lumotlarni beravering bular. Ular qo'chqor bilan yurgan. Qo'chqori bilan yurgan. Xudo xolasa 2 oy 3 oyda atrofida qonida ham bor, xudo xolasa. Hop. Avvalo xudo endi bitta ikkita chiqib qolmasa, keyin yoshi qo'zidan tortib 6 tishgacha bor. Qo'zidan tortib 6 tishgacha. Gap yo'q, mana akalar qo'ylardi. To'rtta eshik tish qo'ylar ham Haqiqiy ichida, polvonlari. to'rtta, beshta. Hozir akalar video davomida bittama-bitta ushlab ko'rsatamiz jonivorlarni. Hammasi xudo xolasa sog'lom aka. 100% sog'lom. Yeb icharlari zo'r. Biror joyda nuqsoni yo'q jonivorlar. Bir tekisda akalar. Mana u qonunlar osilib, yelimsab qolib jonivorlar. Mashalloh. Zo'rini olib boqaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Bo'yvaslarni nechaga beramiz aka? Bo'ybaslar 85 плюс минус olishadi. 85 плюс минус. Minus, ha, bir Gap ikki yo'q. aka. Mana akalar 85 плюс минус kelaverasizlar. Tikka dumba, ayri dumba variantlaridan, haqiqiy polvonlaridan. Bitta ikkitaga ham ketaveradi aka. Ketaveradi, telefon qilsa bo'ldi, sotiladi. O'zlaringga yoqqanini ustida скриншот qilib Telegramdan tashlaysizlar akalar. Menga mana shu qo'y yoqdi desalaring, Telegramdan chiroyli qilib videolarini tashlab beradilar. O'zlaringga yoqqan qo'yni olaverasizlar akalar. Mana jonivorlar. Zo'rlaridan akalar. Aka buni bitta ikkitadan ushlaylikchi, obunachilar ko'rsataylikchi jonivorlarni. Mashalloh, mana bu jonivorning zo'rligini. Haqiqiy go'zallaridan akalar. Qarang. Simpatkala akalar. Ha, tish to'rtta. Gap yo'q. Oldi tomonlari hamma joyi kelishgan. Tikka dumba. Zo'rlaridan. Xudo xolasa o'ylanmay aloqaga chiqaradigan variantidan. Mana jonivor. O'zi suvi hammasidan bor. Hammasidan bor. Mana shuni ham ko'rsin, jonivor. mana shu qo'yni ham. Ikkazakchi emasmi aka? Shu qonni ham kengga yotib Mana qo'ydi. jonivor. Shuni ham bitta ochib qo'ying. Mana shu endi Gap to'rttadan yo'q. oltita o'tyapti. Haqiqiy Hammasi tikka dumba yo'q. mana jonivor. Yelimini qaranglar. Yaqin bo'g'oz ekan xudo xolasa. Mana jonivor. Gap yo'q. Ikkita. Tushlarini qaranglar, mashalloh. Hammasini xudo xolasa mana. Bittama-bitta ushlab ko'rsataveramiz akalar. O'ylanmay aloqaga chiqaverasizlar. Jonivorlarda haqiqiy go'zallari. Aka buni bir tortarga оптом ga qanchadan berasiz? Buni 6 million, 5 million 800, 5,5 million ham yo'q. Xo'p. Oldi qochda aytmayapmiz, demak video cho'zilmasin. Narxi 5 million 300 dan ketaveradi. 5 million 300 dan. Kamichi aka? Kami o'zi chiroyli bo'lyapti. Chiroyli qoldi. Ortiqcha narx aytganmiz. Maza qilib olishsin, 5 million 300 dan xursand bo'lib. Bo'ladigan qil aka bitta. 5 million 250 ta olishsin mana. Bo'laveradi. Yo 50 gina olib tashlaylik endi aka. 50 ming yarashmaydi. Olishsin mana 5 million 200 dan. Babar aka. Yo bo'lsa ketdi. Mana akalar 5 million 200 ming so'mdan qo'yiladi. Haqiqiy gigantlaridan jonivorlar. Mashalloh, mana akalar haqiqiy polvonlaridan. Telefonni qiling, ishingiz bitadi akalar. O'ylanmay aloqaga chiqarasizlar. Bundan keyingi ham bormi aka? Bundan keyingi ham bor. Akalar videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Qo'ylarni zo'rlaridan chiqadi.